Assalomu alaykum qadrli qismi va mijozlarimiz. Bu bola yana qatlada ivirsib yuribdi desanglar, Marokkoga kelganmiz. Ko'rishingiz mumkin. Bu yoqda zakaz tushgan. O'shanga Marokkoga kelganmiz. Shu bahonani soch soqollarni ham sal epaqaga keltirib. Aka, assalomu alaykum. Zo'rsiz, yaxshi. Zo'rsiz. Videoga olaman, rozi bo'lasiz. Bemalol, bemalol. Charchamasmi? Zo'rsiz. Yaxshimi uka? Rahmat. Bordim, keldingmi? Rahmat. Ha, aka, Mana oynalar sinib soch qolgan. soqollar ham. Oynalar sinib, yonib bo'lgan. To'g'rilab berasan, jigar? Shu bahona kirovi ham tonirovka firmasi bir xil Vieniki. Qaysi birini? Nima farqi bor? Qo'yib ber. Kelib. Bu bittasi 360. Hamma yog'ini yopadi. Tepangizda, yoningizda odam turgan bo'lsa ham nima ko'ryapsiz? O'qiyotganingiz ko'rinmaydi, tomliroq bu. Bu faqat yondan. Tepada odam tursa, buni taqqaningizdan keyin ko'rinadi lekin. Bunda hamma yog'i ko'rinmaydi. Bo'ldi, mana shu 360 qo'yib beraman, aka. Bo'ldi. Ancha bo'pti-da o'zi, aka. Ancha bo'ldi. Masalan, otishibdi-da, bolalar otgandir-da buni ham. Uyda bolalar ham. Joyi farqi yo'q-da, aka, mana shu mashinadami, kichkinagina joymi, xat bo'lsa ham foydalanib ketaveramiz o'sha yerda. Bizga imindan, ha, iminda komfort bo'lishi shart emas. Bo'ldi, aka. Bu kamera tikilibdi, aka. Bo'ldi, aka. Ko'rishingiz mumkin, mana 15 Pro Max'imizga 360 tonirovka yopishtirib berdi. И kamera shisha qo'yib berdi. Kamera shishani ham birga bir bo'lib chiqadigani yaxshisi. Aka, endi ko'ringchi buni. Foydalaninglar. Menga o'xshab ishxonadan chiqa olmaydigan, bora olmaydigan anaqa issiq kunlarda vaqtini ayiydiganlarga mana telefon qilsanglar o'zi kelib qo'yib berib, baraka topsin. Doda yengidek bo'laman. Siz qandoq bor, shundoq gapirasiz. Menga yoqdi, zo'r. Aybi, kamchiligi nimadir bo'lsa, shundoq. Yo'q, ideal, mana bu yoqdi menga. Zo'r chiqdi sizga. Baraka top, salomat bo'l. Endi chotcha olamiz sizga. Davay. Kimga mana shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, X mobilga aloqaga chiqaverasiz.